bu ozodlik radiosi assalomu alaykum bugungi dasturimizda tojikistonda velosipedda yurgan chet ellik sayohatchilarni mashina urib ketdi to'rt xorijlik o'ldi uch nafar jarohatlandi toshkentning yana bir mahallasida daraxtlar kesilmoqda keksa daraxtlar kesilmoqda mahalla ahli bundan norozi bo'lmoqda yoshlar ittifoqi o'ttiz yoshgacha bo'lgan ruhiy xastalarni ro'yxatga olib ularni otaliqqa olish kompaniyasini boshladi birinchi avgustdan o'zbekistonda jm o'zbekiston mashinalarining narxi o'rtacha o'n to'rt foizga oshishi ma'lum qilindi o'zbek davlat sirkida qafasdan chiqib ketgan maymunni sirkdagi yo'lbars arslonlar yeb qo'ydi shuningdek mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida ozodlikda xabarlar xabarlar bilan studiyada nargiza abdullayeva assalomu alaykum tojikiston ichki ishlar vaziri ramazon rahimzodaning bugun dushanbeda jurnalistlarga bildirishicha dang'arada sodir bo'lgan voqeaning terror hujumi bo'lgan versiyasi ham o'rganilmoqda haydovchi va uning hamrohlari mashinani xorijiy sayyohlar ustiga haydaganidan so'ng salondan chiqib ularga pichoq bilan ham hujum qilgan deydi ichki ishlar vaziri bir guruh xorijlik sayyohlarning ustiga mashina bostirib borishi oqibatida tojikiston bo'ylab velosipedda sayohatga chiqqan niderlandiyaning bir fuqarosi Shvitsariyaning bir fuqarosi va ikki nafar amerikalik halok bo'lgan hodisa 29 iyul kuni tojikiston janubidagi dang'ara tumanida mahalliy vaqt bilan 15:30 da yuz berdi deb xabar bergan oldinroq tojikiston ichki ishlar vazirligi tojikiston prezidenti Imom Ali rahmon 30 iyul kuni amerika qo'shma shtatlari prezidenti donald tramp Shvitsariya konfederatsiyasi prezidenti alen berse va niderlandlar qirolligi qiroli Willem Alexanderga ham dardlik telegrammalarini yubordi birinchi avgustdan o'zbekistonda jm o'zbekiston mashinalari narxi o'rtacha o'n to'rt foizga oshadi bu haqida o'z avtosanoat boshqaruvi raisi shavkat umrzoqovga tayanib kun uz ma'lum qildi kuni kecha ozodlik xalq so'ziga tayanib jm o'zbekiston shirkati o'zbekiston bozori uchun ishlab chiqargan avtomobillar narxi o'n o'n ikki foizga oshirayotgani haqida xabar qilgan edi o'qituvchilar oyligining ozligi maktablarda mayda korrupsiya rivojlanishiga sabab bo'ldi bu haqida yangi davr axborot dasturiga intervyu bergan xalq ta'limi vaziri sherzod shermatov ma'lum qildi unga ko'ra bugungi kunda o'qituvchilarning ish haqi respublika miqyosidagi o'rtacha ish haqining yetmish to'qqiz foiziga eng ko'p ish haqi miqdorining ellik foiziga arang yetmoqda uzoq yil davomida tizimli ravishda oyliklarning pastligi majburiy mehnat turli yig'imlar hisobiga shunday yo'lga o'tib qolindi men ularni oqlash niyatim yo'q mayda korrupsiya holatlari juda keng avj olib ketgan dedi vazir vazirga ko'ra ayni paytda moliya vazirligi bilan hamkorlikda o'qituvchilarning oylik maoshlarini oshirish masalasi muhokama qilinmoqda moskvada pensiya yoshi ko'tarilishiga qarshi namoyishni uyushtirganlari uchun yigirma to'qqizinchi iyulda qo'lga olingan libertarian partiya raisi sergey boyko aleksey navalniyning moskva shtabi muvofiqlashtiruvchisi alek stepanov va miting olib boruvchisi mixail chichikov hibsdan ozod etildi ularga nisbatan politsiyada ma'muriy qonunbuzarlik yuzasidan bayonnoma tuzilgan sud ikkinchi avgustda bo'lib o'tadi

yigirma sakkizinchi yigirma to'qqizinchi iyul kuni rossiyada minglab odam pensiya yoshi ko'tarilganiga qarshi namoyishga chiqdi namoyishchilar iyun oyida rossiya hukumati pensiya yoshini oshirish ko'zda tutilgan qonunini qabul qilganidan beri o'tkazilgan eng yirik namoyish bo'ldi pokistonning korrupsiyada ayblanib qamoqda saqlanayotgan sobiq bosh vaziri navoz sharif partiyasi yigirma beshinchi iyul kuni o'tkazilgan parlament saylovi natijalari soxtalashtirilganligini aytib saylov natijalarini rasman tergov qilishga chaqirmoqda saylovda muxolifat lideri imronxon yetakchilik qilayotgan tahrikiy iinsaf partiyasi g'olib chiqdi sharifning pokiston musulmon ligasi partiyasi esa oltmish bir o'rin oldi sharifning iddao qilishicha uning ikkinchi marta g'alaba qozonish yo'l bermaslik uchun pokiston harbiy yetakchilari sud tizimiga bosim o'tkazgan pokiston harbiylari esa bu iddaoni rad etdi xabarlar bilan tanishdingiz boshqa yangiliklar ozodlik nuqta org saytida ozod video bizning video lavhalarimizni ozodlik veb sahifasida hamda youtube odnoklassniki facebook va instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling kunning muhim voqeasi tojikistonda yana uch kishi mashinada xorijlik sayyohlarni bosib yuborishda gumonlanib qo'lga olindi bu haqda mamlakat ichki ishlar vazirligi xabar qildi yigirma to'qqizinchi iyul kuni dang'ara tumani hududida velosipedda tojikiston bo'ylab sayohatga chiqqan xorijik sayohatchilarni avtomobil urib yuborishi oqibatida hollandiya aqsh va shveytsariya fuqarolari jami to'rt kishi halok bo'lgan va yana uch xorijlik sayohatchi jarohatlangandi xabar tafsiloti bilan dushanbedan mardon muhammad ayni kunning o'zida ichki ishlar vazirligi mazkur hodisa ortidan boshlangan qidiruv ishlari jarayonida ikki shubhali shaxs otib o'ldirilgani yana bir nafari qo'lga olingani haqida xabar bergandi tojikiston ichki ishlar vaziri ramazon rahimzoda o'ttizinchi iyul kuni dushanbeda matbuot anjumanida xorijlik sayyohlar ustiga avtomobil haydalishi ortidan pichoq bilan hujum bo'lganini aytdi <imans> jinoyat <imans> bu isnot keltiradigan jinoyat mazkur jinoyatda gumonlangan uch kishi qochishga ulgurgan maxsus guruh qidirish ishlarini olib boryapti biz barcha versiyalarni o'rganyapmiz dedi ramazon rahimzoda ichki ishlar vazirining qo'shimcha qilishicha xorijlik sayohatchilarga hujumda gumonlangan guruhida o'qotar qurollari ham bo'lgan o'ttizinchi iyul kuni tojikiston ichki ishlar vazirligi saytida nashr etilgan ma'lumotda qayd etilishicha xorijlik sayyohlarni avtomobilda bosishda gumonlanib uch fuqaro ikki koloblik va jayhun tumanida yashovchi bir fuqaro ushlangan tojikiston huquq tartibot organlari qurolli guruhni zararsizlantirish bo'yicha maxsus amaliyot olib bormoqda ichki ishlar vazirligi sayti xabariga ko'ra dang'ari tumanidagi torbuloq qishlog'ida o'tkazilgan operativ qidiruv tadbiri davomida 1997 yilda tug'ilgan nureklik jafariddin yusupovga tegishli bo'lgan dayvu leganza rusumidagi mashina topilgan mazkur avtomobildagi holat xorijik sayyohlar ustiga aynan mana shu avtomobil haydalganidan darak beradi deb xabar berdi tojikiston ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati o'ttizinchi iyul kuni tojikiston prezidenti iemomali rahmon aqsh prezidenti donald tramp hollandiya podshoi villyam aleksandr va shvetsariya konfederatsiyasi prezidenti alem barsiga rasmiy maktub yo'llab tojikiston janubida halok bo'lganlar oilalari va yaqinlariga taziya bildirdi tojikiston prezidenti o'z maktubida aybdorlarni topib jazolashga va'da bergan ikki ming o'n sakkizinchi yil tojikistonda turizm yili deb e'lon qilingan joriy oyning avvalida imomali rahmon sug' viloyatida faollar bilan muloqot o'tkazar ekan xorijlik sayyohlarga nisbatan tamagirlik va poraxo'rlik qilgan huquq tartibot xodimlari amallarini vatanga xiyonat deya baholagandi ozodlik radiosi rasmiy bayonot samarqandda hayosiz sahnalarni namoyish qildi degan xulosa bilan stv xususiy telekanali efiri to'xtatib qo'yildi tasilotlar bilan barno anvar o'zbekistonda ochilgan birinchi mustaqil televideniye stvning faoliyati hayosizlikni targ'ib qiluvchi materialni uzatgani uchun deya nomuayyan muddatga to'xtatib qo'yildi kun uz gazeta uz nashrlarining xabar qilishicha telekanal yigirma birinchi iyul kuni soat to'qqizu o'n yettida hayotsizlikni targ'ib qiluvchi ayniqsa yoshlar odob axloqi tarbiyasiga salbiy ta'sir etuvchi deya baholangan sosich party nomli xorij multfilmini efirga uzatgan matbuot va axborot ah agentligiga tayanib yozgan kun uz nashri xabarida jumladan shunday deyiladi multfilm qahramonlarining hayosizlikni targ'ib qiluvchi beoshov qiliqlari behayo suhbatlari narkotik moddalarni qabul qilish surbetlarcha qovush sahnalari ochiq oshkora namoyish etilgan deb yozdi kun uz nashri bundan tashqari ayni kanalda yigirma ikkinchi iyul kuni oqshom soat yigirma ikkiyu qirq beshda я легенда men afsonaman nomli mashhur xorijiy film ham namoyish qilingan xabarda aytilishicha bu film o'zbek kino milliy agentligi eks komissiyasi tomonidan o'zbekiston respublikasi hududida namoyish etish ko'paytirish va tarqatish tavsiya etilmagan filmlar ro'yxatiga kiritilgan bunga esa filmda vahshiylik shafqatsizlik sahnalari mavjudligi sabab bo'lgan shuningdek yigirma yettinchi iyul kuni axborot faoliyati va ma'lumotlar uzatishni takomillashtirish va samaradorligini oshirish bo'yicha idoralararo muvofiqlashtirish komissiyasi yig'ilishi o'tkazib stv kanali bilan birga sevimli xususiy telekanalini ham muhokama qilgani xabar qilinmoqda sevimli kanalda o'n beshinchi iyul kuni oqshom soat yigirma biru unda berilgan hurliqo filmi behayo mazmundagi sahnani namoyish qildi deb ayblangani va buning ortidan telekanalning bir necha xodimi ishdan olingani haqida ozodlik xabar bergan edi endilikda master media production va broadcast mas'uliyati cheklangan jamiyati muassisligida tashkil etilgan har ikki telekanal sevimli va stv bir qator qonun talablarini buzgan degan qarorga kelindi kun uz nashrning yozishicha ekspertlar xulosalari natijalariga ko'ra telekanallar tomonidan nomlari qayd etilgan film va multfilmlar efirga uzatish oqibatida o'zbekiston respublikasining ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunning oltinchi moddasi yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonunning beshinchi moddasi bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi qonunning o'n oltinchi moddasi axborot erkinligi prinsiplari va kafolatlari to'g'risidagi qonunning o'n to'rtinchi o'n beshinchi moddalarining talablari buzilgan shu o'rinda kun uz nashri xabaridan iqtibos yuqoridagi qonun buzilish holatlaridan kelib chiqib idoralararo komissiya qaroriga asosan master media production va broadcast mas'uliyati cheklangan jamiyati musligidagi stv telekanalini efirga uzatish nomuayyan muddatga to'xtatildi sevimli telekanali mas'ul xodimlariga keskin choralar qo'llanilgani inobatga olinib bunday holatlarga qayta yo'l qo'ymaslik sharti bilan telekanal rahbariyati qattiq ogohlantirildi deb yozadi kun uz nashri yangilik faktdir har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin o'sha savollar javobini begim kunlarda ozod nazarda tinglay. ozodlik radiosi taniqli shaxslar bir oy avval o'zbekiston ichki ishlar vazirligining qidiruvdagi shaxslar ro'yxatida bo'lgan o'zbekistonlik ishbilarmon osiyo olimpiya qo'mitasi vitse prezidenti ayni paytda xalqaro boks federatsiyasi aiba prezidenti vazifasini bajarayotgan g'ofur rahimov yigirma yettinchi iyul kuni toshkentda o'zbekiston milliy olimpiya qo'mitasi rahbariyati bilan uchrashgan shu oy o'rtalarida rahimov va rafiqasining ismi ichki ishlar vazirligi qidiruvdagi shaxslar ro'yxatidan olib tashlangan va uning o'zbekistonga qaytishiga huquqiy izn berilgan edi tafsilotlar bilan hurmat bobojon o'zbekistonda tovlamachilik tamagirlik you like. jinoiy yo'l bilan qo'lga kiritilgan daromadlarni legallashtirish va shuningdek hujjatlarni qalbakilashtirishda gumon qilinib qidiruvga berilgan shu oy o'rtalarida esa ichki ishlar vazirligining qidirilayotganlar ro'yxatidan olib tashlangan osiyo olimpiya kengashi vitse prezidenti oltmish yetti yoshli g'ofur rahimov toshkentga keldi o'zbekiston milliy olimpiya qo'mitasi matbuot xizmatiga ko'ra rahimov yigirma yettinchi iyul kuni milliy olimpiya qo'mitasi prezidenti umid ahmadjonov bilan uchrashgan rahimov o'zbekistonni ikki ming o'ninchi yilda tark etganidan buyon ilk bor toshkentga kelmoqda ikki ming o'n uchinchi yilning oltinchi fevralida g'ofur rahimovga o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz oltmish beshinchi moddasi tovlamachilik ikki yuz qirq uchinchi moddasi jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish va ikki yuz yigirma sakkizinchi moddasi hujjatlarni qalbakilashtirish moddalarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etish ayblovlari qo'yilgan edi o'zbekiston ichki ishlar vazirligi g'ofur rahimovga ikki ming o'n uchinchi yilning fevralida ham qidiruv e'lon qilgan rahimov ismi ikki ming o'n oltinchi yilning o'n beshinchi sentyabrga qadar interpolning o'zbekistondagi milliy vakolatxonasi qidiruv lentasida ham bo'lgan o'tgan oy rahimov va uning turmush o'rtog'i ekani aytilayotgan lola rahimovalarning ismi o'zbekiston ichki ishlar vazirligining qidirilayotgan shaxslar ro'yxatida qayta paydo bo'ldi o'n ikkinchi iyul kuni esa ozodlik g'ofur rahimovga qidiruv to'xtatilgani va uning o'zbekistonga qaytishiga huquqiy izn berilgani haqida xabar qildi joriy yil may oyida rahimov boshqarayotgan xalqaro boks assotsiatsiyasi rasmiy saytida tadbirkorning vashington va londondagi advokatlardan o'ziga qo'yilgan sanksiyani qayta ko'rib chiqish talabi bilan aqsh moliya vazirligiga murojaat qilishni so'ragani xabari paydo bo'lgandi g'ofur rahimov aqsh moliya vazirligining uyushgan xalqaro jinoiy guruh yetakchilariga qarshi joriy qilgan sanksiyalari ro'yxatiga ilk bor ikki ming o'n ikki yilning yigirma uchinchi fevral kuni yevroosiyodagi jinoiy sindikat yetakchilaridan biri sifatida kiritilgan edi post sovet fuqarolaridan tashkil topgan birodarlik xalqasi bratvadagi belgilovchi shaxs bo'lgan rahimov o'zbek uyushgan jinoyat olami yetakchilaridan biri va u markaziy osiyoda narkotik moddalar ishlab chiqarish bo'yicha ixtisoslashgani aytiladi ayni shu sanada aqsh moliya vazirligi g'ofir rahimovga aloqador deb ko'rilgan yana olti shaxs va to'rt shirkatga nisbatan jazo choralari joriy etgan edi bu ro'yxatga nomlari kiritilgan shaxs va shirkatlarning aqsh banklaridagi hisoblarini muzlatilgan va aqsh fuqarolarining ular bilan har qanday hamkorligi taqiqlangan tojikistonda <impleks> <impleks> velosipedda yurgan chet ellik sayohatchilarni mashina urib ketdi to'rt xorijlik o'ldi uch nafar jarohatlandi toshkentning yana bir mahallasida keksa daraxtlar kesilmoqda mahalla ahli bundan norozi bo'lmoqda yoshlar ittifoqi o'ttiz yoshgacha bo'lgan ruhiy xastalarni ro'yxatga ruh olib ularni otaliqqa olish kompaniyasini boshladi birinchi avgustdan o'zbekistonda jm o'zbekiston mashinalarining narxi o'rtacha o'n to'rt foizga oshishi ma'lum qilindi pokistonda navozi sharifning partiyasi saylov natijalari yuzasidan tergov o'tkazishni talab qilmoqda shuningdek mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida o'zbekiston your set. toshkentda militsiya va prokuratura ustidan arz qilish maqsadida prezident shavkat mirziyoyevning qabuliga kirish uchun borgan bir guruh ayol qo'lga olindi bu haqida xabar qilgan mahalliy huquq himoyachisiga ko'ra yigirma uchinchi iyul kuni o'ttizga yaqin ayoldan olti nafari mayda bezorlikda ayblanib o'n sutkaga qamalgan qolganiga ogohlantirish berilib qo'yib yuborilgan tafsilotlar bilan hurmat bobojon toshkentlik huquq faoli tatyana davlatovaning ozodlikka aytishicha yigirma uchinchi iyul kuni o'ttizga yaqin ayol huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari tomonidan bosim va tahdidlarga uchrayotganini prezidentga aytish uchun uning qabuliga bormoqchi bo'lgan lekin ular prezident idorasi oldida qo'lga olinib yakkasaroy tumani ichki ishlar bo'limiga olib ketilgan было их человек тридцать из них двенадцать человек значит привезли в этот как его шестерым пригрозили овор еще раз выбете будет также а шестерых осудили yakkasaroy tumani iibsda olti soat ushlab turilgach ayrimlari ogohlantirib qo'yib yuborildi olti nafarni esa ma'muriy javobgarlik kodeksining bir yuz sakson uchinchi moddasi mayda bezorlikda ayblab o'n sutkaga qamash deydi davlatova hozir shikoyatchi olti ayol toshkentning xalq orasida panelli deb atalgan hibsxonasi toshkent shahar iibsga qarashli vaqtinchalik saqlash markazida ushlab turilibdi militsiya bo'limida ushlab turilib qo'yib yuborilgan ayollardan biri ular toshkentning mustaqillik maydoniga prezident apparati joylashgan bino oldiga ertalab borishganini aytdi toshkentlik huquq faoli tatyana davlatova qo'lga olinganlardan uchtasining shaxsini aniqlashga muvaffaq bo'lganini gapiradi одна <laughs> женщина ходит в кашкадаи да у нее сына в милиции убили ulardan birini o'g'li qamoqda ekan uning iddasicha o'g'lini qamoqda qiynab o'ldirishgan yana biri xorijda yashayotgan oilasiga qo'shilish uchun chiqish vizasini yillardan beri ola olmayapti bormagan joyi shikoyat etmagan idorasi qolmagach bular mana shu muammolarni prezidentning o'ziga aytish uchun borishgan lekin panelniyga qamab qo'yishdi ularning balog'atga yetmagan bolalari ham bor ushlangan yana bir ayolning ikki yoshli bolasi bor ekan axir o'zbekiston qonunchiligiga ko'ra uch yoshgacha bo'lgan bolalari bor ayollar qamalmasligi kerak undan tashqari qamoqxona xarajatlari uch marta ovqat va yashash ham ayollarni o'zlaridan undirilar ekan deydi tatyana davlatova o'zbekistonda ikki ming o'n oltinchi yildan buyon prezident virtual qabulxonasi ishga tushirilgan va prezidentga arz qilish uchun internet orqali murojaat qilish imkoni bor o'zbekiston rasmiy matbuotiga ko'ra prezident virtual qabulxonasi o'tgan salkam ikki yil ichida aholini qiynab kelayotgan muammolarni hal etishning ta'sirchan mexanizmiga aylangan lekin huquq faoli tatyana davlatovaning aytishicha qamoqqa olingan ayollar mirziyoyevning qabuliga borishdan oldin o'z muammolari haqida prezident virtual qabulxonasiga ham murojaat qilganlar lekin natija bo'lmagan ozodlik toshkentda prezident qabuliga bormoqchi bo'lgan ayollarning qo'lga olinishi haqida izoh so'rab o'zbekiston prezidenti matbuot xizmati va yakkasaroy ichki ishlar bo'limiga murojaat etdi prezident matbuot xizmati mulozimi ayollarning qo'lga olinganidan xabarsiz ekanini aytdi ozodlik suhbatlashgan yakkasaroy tumani iibisi mulozimi esa ayollarning qo'lga olingani haqida izoh berolmasligini aytish bilan kifoyalandi o'zbekistonda bundan oldin ham prezident qabulga bormoqchi bo'lgan ayollar qo'lga olingani haqida ozodlik xabar bergan o'zbekiston kichik biznes termizdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksporti bilan shug'ullanadigan gold agro fresh agrofirmasining minglab mavsumi ishchilari mart oyidan buyon ish haqini ololmayotganidan ozodlikka shikoyat qildi ishchilarning davo qilishicha ish boshlangandan buyon ularga bir so'm haq berilmagan va hamma odamlar ikki uch oy ishlagandan so'ng ishni tashlab ketgan korxona ish boshqaruvchisi ishchilar maoshi berilmaganini ozodlikka tasdiqlar ekan bu muammoda ishchilarga ish iş haqini bermay qochib ketgan brigadirlarni aybladi tafsilotlar bilan men sadiriddin ashur ismi sir qolishini so'ragan yollanma ishchilardan birining aytishicha korxona ma'muriyati ishlab chiqarish sexlarida va korxonaga tegishli parniklarda mehnat qilgan mavsumiy ishchilarni mart oyidan buyon aldab kelmoqda men mart oyidan buyon zavodning qadoqlash sexida qora mehnat qildim ish haqini har oyning oxirida ana beramiz mana beramiz deb aldab kelishdi och qoringa musiqa yoqmas deganlaridek deyken, may oyida ishni tashlab ketdim issiqxonalarda minglab yollanma ishchilar zavodda esa qariyb ikki yuz odam ishlagan shulardan hech kim ish haqini olmagan deydi yollanma ishchilardan biri uning aytishicha mavsum boshlangandan buyon korxona kunduzgi ishchilarga kuniga yigirma besh ming so'mdan tungi smenalarga o'ttiz ming so'mdan ish haqi berishga va'da qilgan edi va'da va'da va yana va'da odamlar axiyri ishonmay qo'ydi hamma ishini tashlab ketdi to'g'rida qora mehnat qilib bir so'm ololmasang kim ham ishlaydi hammaning ham bola chaqasi bor yeyman ichaman deydi tuman prokuraturasiga bu haqda yuzlab odamlar ariza yozib murojaat qildi lekin hech qanday natija bo'lmadi deydi ishchilardan biri ismini shartli ravishda abror degan boshqa ishchi ham maosh olmagandan so'ng ishni tashlab ketishga majbur bo'lganini aytadi qozoq yashika eksport bo'ladigan qozoq ashilari упаковкаa qilib anaqa qilib beradi qizlar joylab beradi qozoq yashikka biz qozon yashikka ustiga yana reka qo'yib qog'ozim bilan yopib merga tayyorlab beramiz bitta men emas aka ikk yuztalab qizlar edi o'zim men anai zavodni oldiga borib qariganimdan o'zim qo'rqib ketdim borku bir xil a yoshi katta ayollar bola chaqa boqamiz pul kerak bo'lbyotibdi bolam kasal bo'lib yopbti deydi yollanma ishchi abror uning aytishicha odamlarni ishga olib kelishga qo'yilgan bitta avtobusga hamma sig'magan va u har kuni uch ming so'm yo'l kiri to'lab ishga borib kelgan gold agrofresh agrofirmasining ish boshqaruvchisi rustam karimov ozodlik bilan suhbatda yollanma ishchilarning ikki oylik maoshi berilmaganini tasdiqlar ekan bunga ishchilar brigadirlarini aybladi çoğur oylik mez, iki oylik verilmedi. Bir de şu de oyun kılıçken, bu aslanlığı kurulik işçiler bugün de, bu lan brigadirleri firmadan pul alıyorken de, ulege yetip olmadı pul. Şimdi biz bu narsanı bizde başlığına bulup oldu da, şimdi çok da de, her bitti ne yöndü, pasport kopyasını, uydu bilen opkelasılar dedi, gizim. Yine bittiler pul veremiz dedik. 15. Ağustos'unu hammasini yopamiz bizda sxema bor dedi agrofirma ish boshqaruvchisi rustam karimov ozodlik bu holat bo'yicha termiz tumani prokuraturasidan munosabat ololmadi o'zbekiston va qo'shnilar janubiy tojikistondagi xatlon viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i shu kunda isyonchi polkovnik mahmud xudoyberdiyev o'zbekiston hududida emas deb bayonot berdi polkovnik mahmud Xudoyberdov 1998 bir yilda tojikiston shimolida davlat to'ntarishini amalga oshirishga uringan biroq hukumat kuchlari tomonidan tormor qilingandi xabar tafsiloti bilan dushanbedan mardon muhammad yigirma beshinchi iyul kuni boxtar shahrida matbuot anjumani o'tkazgan xatlon viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i iskandar solizoda bugungi kunda tojikiston va o'zbekiston o'rtasida hal bo'lmagan biron muammo qolmagani va polkonik mahmud xudoyberdiyev masalasi ham mavjud emasligini bildirdi bildirdipolkovnik xudoyberdiyev o'zbekiston hududini tark etgan hozir uni qayerda ekani ma'lum emas ba'zi norasmiy manbalarga ko'ra polkovnik xudoyberdiyev turkiyada yashamoqda shavkat mirziyoyev va imomali rahmonning jiddiy urinishlari ortidan tojikistonga mavjud tahdidlar bartaraf bo'ldi dedi iskandar solizoda uning qo'shimcha qilishicha operativ ma'lumotlarga qaraganda isyonchi polkovnik Xudoberdiyev islom karimov vafot etgach o'zbekistondan chiqib ketgan oxirgi yillarda tojikiston rasmiylari mahmud xudoyberdiyevning o'zbekiston hududida boshpana topganini iddao qilib kelishayotgandi biroq rasmiy toshkent isyonchi polkovnikning o'zbekistonda ekanini hali biron marta ham tasdiqlamagan va ham inkor qilmagan iskandar solizoda polkovnik xudoyberdiyev masalasida gapirgan tojikistonning ilk yuqori martabali mulozimidir avvalroq ichki ishlar vazirligi va bosh prokuratura ozodlikning bu boradagi savoliga faqat polkovnik xudoyberdiyevga nisbatan qidiruv e'lon qilingan ammo uning qayerdaligi ma'lum emas deb javob olgandi ayni damda tojikiston xavfsizlik kengashi raisi abdurahim qahorov yigirma beshinchi iyul kuni ozodlik bilan suhbatda polkovnik mahmud xudoyberdiyev og'ir jinoyatlarga qo'l urgani va unga nisbatan tergov ishlari davom etayotganini bildirdi <laughs> bunday og'ir jinoyatlar uchun da'vo muddati cheklanmagan hokimiyatni ag'darishga urinish terrorizm va odam o'ldirish kabi og'ir jinoyatlarga nisbatan avf qo'llanmaydi polkovnik xudoyberdiyev sodir etgan jinoyatlar ham vaqt o'tishi bilan avf bo'lmaydi dedi abdurahim qahorov polkovnik mahmud xudoyberdiyev tojikistonda yuz bergan qonli fuqarolar urushi paytida dala qo'mondoni sifatida nom chiqargan edi u bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilda tojikistonda hukumat va muxolifat o'rtasida imzolangan tinchlik bitimini tan olmagandi ko'p o'tmay imomali rahmon hukumatiga qarshi isyon ko'targan polkovnik o'z tarafdorlari bilan mamlakatdan siqilib chiqarildi ozodlik radiosi hodisa sirkning artist maymunini hamkasblari yeb qo'ydi tafsilotlar bilan nargiza abdullayeva o'n oltinchi iyul kuni o'zbek davlat sirkida рыjik ismli maymun o'z qafasidan chiqib ketib halok bo'ldi bu haqida ozodlikka yigirma yettinchi iyul kuni sirk xodimlaridan biri ismi ochiqlamaslik sharti bilan xabar qildi uning aytishicha hafasidan chiqqan maymun u bilan bitta xonada saqlangan yo'lbarslar va arslon katagi yoniga borgan va yirtqichlar uni yeb qo'ygan o'zbek davlat sirki direktori vazifasini bajaruvchi rustam majidovning ozodlikka aytishicha voqea hayvon o'rgatuvchi azamat husinovning sovuqqonligi tufayli sodir bo'lgan azamat husinov esa fojianing sababchisi sifatida sirk rahbari rustam majidovni aybladi uning aytishicha maymunga tegishli alohida xona yangi direktor tomonidan tortib olingan hayvon o'rgatuvchi azamat husinovning aytishicha qoidaga binoan sirk hayvonlari alohida alohida xonalarda saqlanishi kerak biroq ikki ming o'n sakkizinchi yilning yanvarida рыжийka tegishli xona yangi direktor tomonidan tortib olingan qish kunlarida bir necha kun sovuq garajda veterinar vrachning xonasida saqlanib keldi eski ko'rpachalarni to'shab arang jonini saqladim bu yozgi hayvon ketib qoladi deb ko'p gapirdim deydi azamat uning so'zlariga ge qaraganda maymunga alohida xona berilavermagach uni ikkita yo'lbars va bitta arslon saqlanadigan xonaga qo'yishga majbur bo'lgan maymunim tugul o'zimga ham xona yo'q hamma artistlarda yechinib kiyinish xonasi bor menda esa sirk tomoshasiga ge chiqadigan bo'lsam yo'lbarslar xonasidan kiyinib yechinishga majbur bo'laman deydi hayvon o'rgatuvchisi husinovning iddao qilishicha fojianing asl sababi sirk rahbarining tamagirligidir o'zbekiston respublikasi madaniyat vaziriga yozgan arizasida azamat husinov jumladan shunday degan ikki uch oy oldin rossiya federatsiyasidan aynan mening nomerimga nisbatan taklifnoma keldi shunda vaqtincha direktor vazifasini bajaruvchisi majidov rustam rossiya federatsiyasiga bormasligim uchun har xil bahonalar bilan rad etdi hozirgi kunda yana mening nomerim bo'yicha rossiya federatsiyasidan taklifnoma kelib tushdi ushbu taklifnomani men kadrlar bo'limiga taqdim etganimda de. vaqtinchalik direktor vazifasini bajaruvchi majidov rustam xudsovetni ya'ni badiiy kengashni yig'ib ular bilan o'zi 'aro kelishib olib yana taklifnomani rad etdi ushbu hud sovetdagilar majidov rustamni qo'llab quvvatlaydigan shaxslardir shuni ta'kidlash lozimki agarda men rossiya federatsiyasiga chiqib ularning sirk tomoshalarida qatnashsam bu chiqishim o'zbekiston respublikasi davlat sirkiga mablag' kelib tushishiga sabab bo'lardi ammo majidov rustam o'z manfaatini o'ylab sirkga kelib tushadigan pul mablag'ini menga berasan deb to'sqinlik qilib kelmoqda men bu talabiga mutlaqo rozi bo'lmadim deyilgan azamat husinovning madaniyat vazirligiga yozilgan arizasida husinov xuddi shu gaplarini ozodlik bilan suhbatda ham takrorladi o'zbek davlat sirki direktori vazifasini bajaruvchi rustam majidov ozodlik muxbiri savollariga javob berar ekan azamat husinovning nomerini rossiya sirklaridan biri taklif qilinganligini tan oldi lekin husinovning iddaolarini rad etdi rossiyaga o'zbek artistlarining borib ishlashi sirk uchun juda yaxshi daromad olib keluvchi amaliyotdir dedi rustam majidov sirk rahbarining aytishicha qon mazasini tatigan yo'lbarslar endilikda hech qayerga bora olmaydi sirk veterinarining qaroriga ko'ra yirtqichlar toshkent zooparkiga topshiriladi biroq hayvon o'rgatuvchining fikricha yillar davomida qilgan mehnati mahsuli bo'lgan artist yo'lbarslari va arslonini zooparkka berib yuborish ularning qon tatib ko'rgani sabab bo'la olmaydi ularga veterinar vrachning ko'rsatmasi bilan har ikki haftada shundoq ham tirik quyon berilar edi deydi azamat Husimov. shu kunda husinov yirtqichlarning oldiga kira olmayapti eshikka ikkita qulf osilgan <muchos> bitta qulf meniki lekin uning ustidan sirq qulf osib qo'ygan yo'lbarslar ichkarida menda kirib ularga suv berish imkoniyati ham yo'q deydi hayvon o'rgatuvchisi o'zbekiston davlat sirkini vaqtincha boshqarayotgan rustam majidov sirkning sobiq direktori ichki ishlar boshqarmasi tomonidan sirk mol mulkini talon tarojlik qilganlikda gumonlanib qidiruvga berilgan bahrom majidovning ukasidir ozodlik to'lqinlaridasiz o'zbekiston markaziy osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting xayrli kun